Assalomu alaykum hurmatli do'stlarim. Psixologik parhez yoki men ham ozishni istayman. 2-chi sonli video treninglar ruknidan bugun 9-chi darsni muhokama qilamiz. Nima uchun inson semiradi degan savolga bundan oldingi darslarda javob berib o'tdik. Ya'ni hayotdagi inson yengishi kerak bo'lgan muammolarni semizlik bilan yengish oson bo'lganda, semizlik ham inson yordamiga kelar ekan. Ana shu kimdir yomon ko'rish, kimlardir kechira olmaslik, janjallashish kabi holatlar semizlikka olib kelganidek, bugun mehrsizlikni mehrga zor bo'lganlikni qanchalik semizlikka taalluqli joyi bor degan savolga javob beramiz. Shu joyda qanchalik og'ir bo'lmasin, qanchalik sizlarga yaxshi yoki yomon ta'sir qilmasin, men qabulimdagi bir lavhani aytib bersam. Onam va otam ukam bilan ikkovimizni bugunga tashlab ketishganida men 7-sinfda o'qirdim, dedi qabulimga kelgan bu qiz. Ukam esa 7 yosh bo'lib maktabga 1-sinfga borardi. Otam oshpaz edilar, onam restoranda ishlardilar. Opa, ular chet elda ishlardilar. Men bir kun tush ko'rganman o'shanda. Hamma yoq tutun emish. Hech kim bir-birini ko'rmasmish. Men ukamni qidirib yuribman. Ota-onam yonimizga yetib kelayotgan kela olmasmish. Tutun quyuqlashdi. Men qo'rqib uyg'onib ketdim. Buvimning quloqlari og'ir edi. Yana buvimning qand kasalligi ham bor edi. 7-sinfdan boshlab o'zim bozor qilganman. Buvim vaqtida ovqat yemasalar, yaxshi ovqat yemasalar qaltirab qolardilar. Shuning uchun 7-sinfligimda hali murg'ak bo'lganman, ammo yugurib uyga kelib ovqat pishirardim. Buvimga yegizish uchun shu murg'ak ukamni qorin to'yg'izish uchun ovqat pishirardim. Ovqat pishirganimda ba'zi payt tayga olardi, ba'zi payt sho'r qovarardim va buvimdan gapirardim. O'rtoqlarimni oylardan so'rardim qanaqa ovqat qilishni. U paytlari opa chet elbilan gaplashish oson emas edi. Shuning uchun ovqatni ham buvimdan so'ra olmasdim, o'sha berardilar. O'rtoqlarim bolalardan so'rab, o'rtoqlarim onalardan so'rab ovqat qilishni o'rgandim. Maktabda o'qishim, necha baho olishim hech kimga qiziq yo'q edi. Ota-onam buving ovqat vaqti degan masalalar qaltirab qoladilar, bilasan-a? Deyishlariga o'tishmasdi. Ukam esa qachon ovqat pishirasiz? Qachon meni qornim to'yg'izasiz deb erkalanishdan nariga o'tmasdi. Ovqat qilayotgan paytimda yig'lab-yig'lab ovqat pishirardim. Ota-onamni sog'inib yig'lardim. Undan so'ng esa buvimga ovqat suzib, ukamga ovqat suzib, qolgan ovqatni to'yib o'zim yerdim. Maktabdan kelayotganimda ham bozor qilardim. Ana shu bozorlik bir qo'limda, bir qo'limda esa yegulik bo'lardi, men yana ovqat yerdim. Ota-onam semirib ketayotganimni bilib telefon qilib meni dangasalikda ayblashdi, boshlashdi. Sen namcha semirib ketyapsan. Faqat ye yot bo'lib semirib ketadi odam. Dangasa bo'lib qolgandirsan, deyishdi menga. Bilasizmi?
Benim hayatımda kara gün geldi. Buğum kaza kıldılar. Ota onam çetelden yetip geliş olmadı komşuge. Bu geplerini gapirish menga og'ir deb gapirardi mana shu qiz va yig'lardi. Men birinchi marta o'lik ko'rdim. Men o'lik ko'rmadim, opa. Men o'lgan odamni birinchi bo'lib ko'rdim. Men buvimga choy tayyor turing deganimda buvim ovoz bermadilar. Buvim qo'limda o'lib qoldilar. Men uvoz sol baqirganimda qo'shnilar yetib kelishdi. Ota-onam o'lik ko'milgandan keyin kelishdi. Ana shu buvimni ko'mishayotganida uydagi narsalarni mendan so'rashardi. Nima qayerda turibdi? Qayerdan nimani olsak bo'ladi deb. Chunki qarindoshlar yetib kelgan qarindoshlar ham uyimizga ancha bo'lganida oyoq bosmay qo'yganiga. Buvim o'tganlardan keyin men bilan ukamni xolamnikiga qo'yib ketishmoqchi bo'lishdi. Chunki kontrakt bor, kontrakt deyishdi ular. Men esa mana shu yerda yasha olamiz deb ularni ko'ndirdim. Ertadan kechgacha qiladigan ishim ovqat pishirish, ukamni kutish, ukam qornini to'yg'izish, o'zimni qornimni to'yg'izish edi. O'qishga ham kirmadim. Shu ovqat pishiradigan oshxonada yashurardim go'yo. Chunki onamni, otamni bitta gapi meni qulog'imda qoldi. Xonadagi qantik pasayib ketib, ovqat yetmay qolib qandli diabetdan o'ladi. Sen ovqat berganmiding? Degan gapi esimda qoldi. Bilasizmi? Men juda ham ko'p ovqatlanadigan bo'ldim. To'y günümce yig'lasam ham ovqat deb yig'laydigan bo'ldim. Ana shu qo'limdagi o'likni ko'mganimda qanaqa azoblangan bo'lsam, ana shu azoblarni eslab ovqatlanadigan bo'ldim. Bir kuni ukam meni oldimga keldi. U katta bo'lib qoldi. Opa, bunaqa yasha bo'lmaydi. Siz ozishingiz kerak. Siz menga keraksiz, dedi ukam. Siz bunga o'xshab qatli diabet bo'lib qolishingizni istamayman, dedi ukam. Bilasizmi? Psixolog opa, men ozishni istayman. Faqat parhez demang, parhez demang. Men parhez qilib 3 kun ovqat yemayman. 4-chi kuni haddan ortiq ovqat yeyman. Menga boshqa yo'lni ko'rsating, Zebinso opa. Menga mana shu alamlarni, dardlarni, og'ir azali kunlarni unutishga yordam bering, opa. Balkim shundan keyin azani unutish uchun ovqatga bog'lanib qolganligimni, buvimni boqish uchun ovqat pishirmaslikdan qo'rqqan kunlarimni, ukamni menga tashlab ketishganda uni to'ydirish uchun o'ylagan paytlarimni unuta olarman. Endi bizning oilamiz 9 bo'ldi. Ota-onam keldilar. Ukam katta bo'lib qoldi, ammo men semizmi? Menga ozishni o'rgatding. Bolalikdagi mana shu dardlarimni unutishni o'rgatding. Nahotki ana shu bolalikdagi bu kunlar semizligimga sabab bo'lgan bo'lsa. Mana shu dardli voqeani men o'zim eshitganman. Shu qiz bilan ishlaganman va bu qizni xotirasidagi
mana shu voqealarni bir bir ko'zini oldidan o'tgan og'ir azobli kunlarini unutish orqali, kechirish orqali, ota-onasini kechirish orqali u o'ziga mehr topdi. Shu qizga gapirgan kunlarimni eslayman. Qo'lingizni oldinga cho'zing dedim. Kimga o'xshadingiz? Tilamchiga o'xshadingiz dedim qizga. Siz mehr tilanyapsiz. Mehr yo'q paytda ovqat yeyapsiz. Siz mehr tilanyapsiz va mehrsizlik paytida ovqat yeyapsiz dedim. Bolalikdagi to'yib, to'yib yemagan ana shu mehrsizlik paytingiz o'rniga ovqat yeyish rejimiga o'tib qoladi dedim. Hozir sizga bir mashq beraman. Mana shu mashq orqali bolaligingizdagi xotiralaringizning ichidagi mehrsizlikni kechirish darajasiga, unutish darajasiga yetkazamiz. Siz bir tashlandiq uydan oldidan o'tayotganingizda bir podvalni ko'rdingiz, deylik. Podvalni ichida kim bor? Ana shu podvalni ichidagi bu inson qaysi ahvolda? Bu insonni balkim ko'zdagi yoshlarini, balkim o'sha kasallik holatini ko'rib rahmingiz keldimi? Ana shu inson bilan, balkim bolakay bilan, balkim semiz inson bilan gaplashib ko'ringchi. U sizga qanaqa sirlarni aytdi? Ana shu podvalga yerto'liga tushib ketgan paytingizda siz bilan siz haqingizda xotirlangan bir inson siz chaqirib keldi deylik. U kim? Hozir men sizga bir test berdim. Mana shu testga gapirayotgan paytimda javob berdingiz go'yo. Sizga savol. Bu inson kim edi? Bu inson siz edingiz. Endi o'sha insonni tashqariga chiqaring. Ko'zlardagi yoshni arting. Ana shu mehrsizlik kunlarini kechirishga u ancha katta bo'lib qolganiga, u juda ham kuchli bo'lganiga ishontiring. Ulg'aytiring, voyaga yetkazing va hozirgi o'zligingizga aylantiring. Mana shu sabog'imizni bir qismida men sizlarga bir rivoyat aytib bersam. Mehrsizlik, semizlik. Semizlik bilan mehrsizlikning o'rtasida bitta bog'liqlik bor. Mehrsiz odam mehrni ovqatdan izlaydi. Dengizga sayohatga chiqqan bir kema cho'kib ketibdi. Kemalardan faqat bir yigit sog' omon qirg'oqqa chiqib olibdi. Sohilda o'tirib tinmay yig'larmish. Uning sevgilisi shu kemada halok bo'lib qolgan ekan. Yigit chiqib olgan sohilda odamlar ham yashar ekan. Ular nega yig'laysan? Axir sen faqat sen tirik qolding-ku, deyishganida yuragimga yaqin insonim, sevgan yorimdan ayrildim, deb javob berdi bu inson. O'sha yer aholisi sevgi nimaligini bilishmas ekan. Sevgi seni nega yig'latdi? Nima u sevgi? Nimaga yig'latadi u sevgi? U g'ammi? Yoki azammi deb so'rashibdi. Sevgi bu shirin hayol. Seni ummonlarga olib ketadigan, osmonlarga uchiradigan qanot, debdi bu yigit. Unda sevgi orzu ekanda qanotlariga uchirib, orzu qildirib olib ketsa, deb o'ylashibdi mehrsizlar. Sevgi yuragingni yondiradigan olov, u seni kuydiradi, deb javob berdi yigit. Demak, sevgi kasallik ekanda, deb hayron bo'lishibdi mehrsizlar. Sevgan insoning uchun tog'larni talqon qilgin keladi.
sevgiliyim uchun joningni berishga tayyor turasan, debdi yigit. Unda sevgi jinnilikmi? Deb qo'rqib ketishdi mehrsizlar. Shunda yigit sevgining, sevgini so'z bilan tushuntirib bera olmasligini bilib, toqqa qizning suratini chizibdi. Mehrsizlar go'zal parivashni, uning ko'zlaridagi mehrni ko'rib, ko'zlari mehrga to'libdi. Yuzlariga issiqlik kiribdi. Bir-birlariga boqib, mehr bilan so'zlasha boshlashibdi. Mehr nimaligini endi tushundik. Sevgi nimaligini endi tushundik, deyishibdi ular. Sevgi bu shirin so'z, sevgi bu rahimli nigoh, sevgi bu shijoatli kurash, sevgi g'ayratli kuch, sevgi ummon, sevgi orzu, deb yigitning so'zlarini qaytarishibdi mehrga loyiq bo'lgan insonlar. Siz mehrga loyiqsiz. Hozir ana shu sizga, sizni mehrga zor qilgan insonlarga o'zingiz mehr bering. Qanaqa qilib? Mehr degan nima o'zi? Qanaqa qilib men mehr beraman degan savolingizga javob. Mehr bu ularni tushuna olish. O'sha qabulimga kelgan qizga ham mehrni o'rgatganman. Buni tushunishni, ota-onani o'sha sinovlarda, o'sha o'zga yurtlarda yurib, bilib-bilmay aytgan gaplarini tushunishni so'raganman. Va tushunish orqali o'sha qiz qaytadan mehr paydo qildi ota-onasiga. Qaytadan mehr paydo qildi o'ziga. Va nima deb o'ylaysiz? Bu mehrli inson, bu mehrli qiz hozir mana eshitgan rivoyatdagi sevgiga loyiq bo'ldi. Dunyoni sevdi. Qomati raso bo'ldi. O'zingizni tahlil qiling. Mehrsizlik bilan balki semirib ketgan dursiz. Hoziroq mehr bering o'zingizga. Hoziroq mehrni boshqalardan toping. Qanaqa qilib? Bitta yo'l bor. O'zingizni va o'zgalarni tushunish orqali. Ayblash, qoralash, ularni yomon ko'rib ketish. Bu qatlam bo'lgan 20-30 kilogrammlik yog'lar edi.